Hiç kimning beshiga aniq eg'ir kunlarni sağmıson qarindoshlar. Tünegin 10 yoshlik bola Urumchiga oqqon kesilidan mangdi. Davolanishga 30 tuman pul ketdi ekan. Bu bola Shanghayda bir davolanib, saqayib bo'lgan bola ekan. Charchab ketganlikdan, ma'lum sababdan yana bu qayt qo'zg'alibdi. Demak, qonning ichida oq qon hadidan ziyod chiqib ketib, qizil qonni besib olganlikdan mana buni oqqon raki, oqqon kesili deb ataymiz. Hozir doktorxonalarda bu o'smir bemorlar bak chiqib ketdi qarindoshlar. Bizdagi bexastaligimiz bor, bizning sababimiz bor. Nurg'ulg'an ota-onalar bolalar fosh bilan qo'ymay beramiz. Maktabning oldida chiqqan chog'da bulashiq yeydi. Nimaga shuni yeydi? Şu balla aşılan yegan chog'da bir vaqtda markasiga qara qo'yay demaydi. Mumkin emas. Endi bu ballaga ota-onalar qaramaydi markasiga. Endi bu qarindoshlar hammamiz shu sog'lomlik uchun deymiz, lekin amaliyot qilolmaymiz. Endi bu balalar ashundaq kasal giribtor bo'lgan chog'da ondan kallamizga keldi. Zodi nima sababdan bo'lgandi? Qanaqa buna bo'lgan deb nurg'ulg'an turmush odatlari bor bu yerda. Men mushuni to'g'riliq maxsus fikr so'rdim. Saat qanday bo'lgan chog'da mana oqqon raki buqalish ehtimoli yuqori deb. Axlat yemaklik. Shularning ichida men bilganlarim godung, popotang, tayyor cho'p, yangi qalamchisi, qattirilgan go'sht, qatorliq nurg'ulg'an narsalar bor ekan. İsmini bilmaydigan nurg'un narsa neyimiz biz ey? Nurg'ulg'an samara sho'rpqalar kelsak, ba'zi narsaga qo'nchoqlarniki rasmlarini chizib qatorsiz qo'ydi. Shu kulgan bevachinglarni chiqarib, shu yeydigan narsa shu. Lekin uning ismi nima? Xo'sh, beliqniki go'sht qiyomi deydigan bir narsa bor. Sizlarcha shu beliqning go'sht qiyomi. Voy, go'sht leyi deydigan narsa borki, endi anglayapman tariximda. Biz ömrümüzü körpaqman tasavvur qilishga petnamaydigan nurg'ulg'an mana shunday muhitlar bor. Jini chiqib bo'lgan nurg'ulg'an jonivorlarni go'sht ezish mashinasi qilsab, mana go'sht leyi ishiltirgan. Bu go'sht leyi bak azanki. Apriplam tanarqin tuvaltish uchun mana kauchangdak bir narsani ishlab chiqardi. Endi bu qatim Asra shirkatining bu kauchangsini aytib diqqat qildim. O'ylab baqili. 80% go'shtni ishlatgan su turg'izish moddasini anchamiz tadqiq etib kauchani bozor sapdi. Azam balig'i 3 mo. Lekin ma tanarqi chiqarg'i Asraniki 1 ko'y. Albatta, hammadan pul qabroq keldi. Men 3 molig'ini 2 ko'yga satsam, o'tiribdi foyda necha. Men 1 ko'ylikni satsam nechta? Uni hammamiz biladi qarindoshlar. Lekin bir inson sog'lomlik uchun markasi qarab baqay shu deydiganni minonchus qilmaymiz. Shunlashqa vaqtim Asra shirkati biz kauchang pishirgan uskun bilan kauchangni birga sizga berdi. Har qanday boshqa marketga yoki boshqa kauchangni o jiziq selish bo'lmaydi. Shu o'zimning mahsuloti, o'zimning markasidagi men kapolat bilan keng xalqimizga sundim. Masal chiqib qolsa o'zim ega bo'lman. Har qanday vanqong, har qanday cho'lpan meni ziyorat qilsa, mana men tayyor. Bo'lsa mening maqsadimdan chatig'ini teppiringlar deb yurak holatda o'z oldiga film ishlab taqib qarindoshlar. Mana bu o'zining maqsadiga ishonchi va qilgan amgakniki bergan yurak shunchalik dadil holatda paransapti. Yana menmi shu kauchangniki shu tavsiyasini qilib qo'yay. Bo'lsa bolalarimizga Asra shirkatiniki shu ishonchli bo'lgan shu kauchangsini ishlatishni umid qilaman. Azam pullik kauchanga mana ma'nodagi moddalar ketadi. Asranikiga mana mushlanli qatqan. Bu tarkiblar biz diqqat qilmaydigan formula. Lekin haqiqiy bir yemek ishlab chiqaruvchi uni hammani bilib turib keng xalqimizga sunadi. Bu kauchang bilan kauchang uskunisini setib olganlar 156 88 31 82 88 bevosita ma'lum nomerga aloqalashaylik. Buni Şinjanning har qanday yeriga sapirmiz kapolat bilan. Anda olsa qarindoshlar, balalarimizning sog'lomligi uchun yemeklikka ancha-muncha diqqat qilishimiz uchun shuni ko'plab taqib qo'yganmisak, bir ayimizga ibrat olib qolsa ajab emas. Rahmat sizlarga.